Allah Teala tomonidan berilgan narsalarni yomon ishlarga ishlatmagin deydi. Agar yomon ishlarga ishlatsang, o'sha ne'mat seni do'zaxga olib kiradi deydi. Agar shu ne'matni yaxshilikka ishlatsang deydi, u ne'mat seni jannatga olib kiradi. Masalan, pulni to'yda chachkani bermaganda Xudo. Yo qumor o'ynagan, yo bir fohishaga, yo publikaga bu xattadir o'xshatishga, riyoga, maqtanishga bermagan. Agar misol puli borlar hozir shuni shunga ishlatayotgan bo'lsa, bu pul bizni jahannamga olib kiradi. Lekin bu pulni ihson, sadaqot, mahalla, qiynalgan sinfdosh, kasal, yetim, kambag'al, shularga ishlatayotgan bo'lsak, bu pul bizni qiyomatda jannatga olib kiradi. Kucham shu. Mana shu kunlarda eshitgan bo'lsanglar, 3-4 ta jiddiy jinoyatlar bo'ldi bizda. Xo'p, shunga yurak dosh bergandir, xo'p, quvvati bordir. Bu yurakka dosh berish, bu quvvatni shu yomon ishga ishlatdimi, bo'ldi, tamom. Xudo fiziki quvvatni birovni urib yorib qo'yganini bermaganda, urib yorib qo'yishdan osoni yo'q o'zi aslida. Gapirib turib qoqsangiz, taysin ham uxlaydi. Duxi yo'q odam pichoqqa ishonadi, misol. Qo'rqoq odam pichoqqa ishonadi. Ichlaringda pichoqchi bo'lgan bo'lsangiz, duxingiz yo'q desiz, o'shani pichoqqa ishonasiz. Deganim, mana shuni qilmaslik kerakda musulmon odam. Chunki payg'ambarimizni hadislari bor, qiyomat kunida deydilar, birinchi bo'lib Alloh qonlardan so'raydi deganlar. Nima degani bu? Kim kimi qonini to'kkan bo'lsa, to'xta deydi. Javob ber deydi. To'kilgan qon jazosi faqat do'zax bo'ladi xolos. Shuning uchun hozir tirigimiz 7-sinim, 10-sinim, 11-sinim yo bitirganda qon to'kib qo'ygan bo'lsak, uzrni so'rab qo'yaylik. Qiyomatda azoblanib, problema bo'lib, sharmanda bo'lgandan ko'ra hozir to'g'ri qiyin, masalan, bitta o'zingiz 2 yosh bolani urgan bo'lsangiz, sakrab olgan bo'lsangiz betlariga, bundan 15 yil oldin. Oshna uka yaxshimisan, bilasanmi, 9-sinib bilmayman, 10 edim. Shuna bo'ldi, kechir meni deyish qiyin u, lekin aytish kerak shuni. Ya aka bo'ldi, u unutilib ketgan u desa, 5 tashadi deydi-yu. Bo'ldi, tamom, kechirilib ketadi. Nimaga men bu gapni aytayapman? Chunki gunoh ikki xil gunoh bo'ladi-da. Banda bilan Allohning orasidagi gunohlar bor. Keyin banda bilan bandani orasidagi gunohlar bor. Banda bilan Allohning orasidagi gunohlar nimalar ular? Masalan, zakot, namoz o'qimasa gunoh. Zakot bermasa gunoh. Roza tutmasa gunoh. Zino qilsa u Allohning bandasi orasidagi gunoh bilan. Bandani bilan bandani orasidagi gunohlar nimasi? G'iybat, tuhmat, dilini og'ritish, izvatsa qilib ustidan kulish, laqab qo'yish, urush, qon to'kish, mol mulkini qanaqadir yo'l bilan o'zlashtirib olish, o'ldirish. Mana 9-tami sanadim hozir. Yana nimadirlar bo'lsa kerak, bitta ikkita hozir. Xullas shular haj bilan, umra bilan, ey Xudo kechir, xatmada yig'lash, sajdada yig'lash bilan kechirilmaydi bular. Lekin ana zino bitta tavba qilsiz kechirilib ketadi. Oson ekanmi demaydi. Kechiktirib bo'lmaydi, masalan, hozir tavba qilish kerak. Sabab ayga chiqqanda bitta fura bosib ketishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Ha, desa palonchi to'yda chiqayotganiga fura ustidan o'tib ketibdi deydi, bo'ldi. Tavba qilolmay qolishimiz mumkin demoqchiman. Mana u narsaga bo'lsa, o'zi aslida payg'ambarimiz bizga bergan ta'limotlari kunligini kunda revizya qil degan hadislari bor. Kul odam kunligini kunda, masalan, savdogarlar kunligini kunda yozsiz qiladi-yu, bunga berishim kerak, bundan olishim kerak, bu nasiya, buncha pul, buncha savdo kunligi kunda ketadi. Bo'lsa yeb qo'yadi. Inson hayotini ham shuna revizya qilish kerak degan Rasululloh hadislari bor. Ya'ni kelib o'tirib bo'ldi, uyga kirdim. To'xta, aytaman, nechta turdim? 4da, 5da, 6da, 7da bomdod o'qidim, o'qimadim. Nima bilan boshlamdan? To'yga ketyapti. 12 ta ayol kishiga qarabmanman. Birovni buzdan keyin so'kinibman. Yolg'on gapiribman deb. Xullas, hisob kitob bor. Mana misol, men hozir soat 2da ham, 3da ham 2 bo'lgan bo'lsa, hozir men bilaman, 2da ham, 3da ham 2 gacha nima ish yaxshi qildim, nima ish yomon qildim, buni bilamanmi? Ne, hisoblasangiz, o'zi 30-35 ish qildik. Shuni tahlil qilish kerak kunda.